Siz sinfimizni buncha yaxshi toza qilmabsiz. Bu yerda o'tiring. Bu yerda o'tiring, sizni bitta bolajonlarni sizga aytadigan gapi bor ekan. Toza yuvdim. Ha, toza yuvmabsiz siz. Shunday bolajonlar sizdan xafa ekan. Aytyaptiki, buvijon toza qilmayaptilar. Qo'lingizni oching, bunday nimangizni olingda. Qani? Qo'lingizni oching. Bular sizga o'zini gapini mana shu xatiga yozar ekan. Oching qo'lingizni. Azal yaratganda Xudo shirin so'zga joni fido ayoldir u, ayoldir u. Orzusidan kechib gohi yori uchun qilgan vafo ayoldir u.